Otabek aka, yo'qsiz anchadan beri. Jahlimni chiqazib. Assalomu alaykum. Alaykum Gap. assalom, yaxshimisan? Bormi, sizlar yaxshimi? Bo'ladi, xudoga shukur. Siz sog'inib qolishdingiz siz aka. Kim sog'inibdi mani? Muxlislarimiz. Muxlislarimizmi? Да. Kelib oldingizmi, esalarmi? Sog'intirib yashagim keladi deydi. Yaxshi, Otabek aka. Qachon yaxshi kelib oldingizmi aka? Oshlarni qilib oldingizmi? Osh pishibdi. Endi faqat bosa bos, bosa bos. Osh sotingiz. Tamam. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Qalaysiz, ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Свежий ni qarang. Yegiz ham kelmaydi, buni qarab o'tirgisi keladi. To'g'rimi? To'g'ri. Mana. Assalomu alaykum. Shohida qoldi. Ishlar yaxshimi? Ha, Mastur opa, qalaysiz? Ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Aziz yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Qalaysiz, yaxshi? Nasiya opa, bormisiz? Assalomu alaykum. Ishlar. Mana свежий, ana окрошка. Ishlar rayonlarini bir sekindan massaga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Kassa. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum deymiz. Tepa zalimiz. Endi pastga tushamiz. Bir chekkadan. Xudo xolasa, bu yoq shashlik mana akalarimiz, bo'lni bosa bos. Tepa zalimiz, endi pastga tushamiz. Joylarni ham ko'rsating deyishyapti. Как раз mana endi. Gunohim. Ana.